Tak, 5-masalada suyultirilgan fosfat kislota qaysi moddalar bilan almashinish reaksiyasiga kirishadi, deyapti. Fosfat kislota kalsiy gidroksid bilan reaksiyaga kirishadi. Vodorod o'rniga kalsiy boradi, vodorod kalsiyning o'rniga keladi. Bu esa almashinish reaksiyasi deyiladi. Ya'ni kalsiy fosfat va suv. Demak, almashinish reaksiyasi sodir bo'ldi. Xo'p, keyingi litiy oksidi ham fosfat kislota bilan almashinish reaksiyasiga kirishadi. Xo'p. Demak, qarang. Almashinish reaksiyasiga kirishadi. Bunda demak, litiy fosfat plus suv. Mana almashindi. Qora rangli bilan qizil rangli elementlar o'zaro almashdi. Ikkita javob so'ralgan. Bu yerda A bilan B to'g'ri javob bo'ladi. Ya'ni B javob bo'ladi, A va B. Qolganlaricha esa natriy xlorid reaksiyaga kirishmaydi. Ammiak esa birikish reaksiyasiga kirishib qoladi, ya'ni birikib qoladi, ammoniy fosfat bo'lib qoladi. Ammiak NH3 fosfat kislota bilan kirishganida, demak, ammoniy fosfat hosil bo'ladi. Ammoniy fosfat. Mana shu birikish reaksiyasi bo'ladi. Demak, to'g'ri javob B javob hisoblanadi.